Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Koreyani tog'li zonasiga, dam olish zonasiga bugun o'g'lim bilan dam olgani keldik. Hali bahor boshlanib ulgurmadi, lekin havo juda ham issiq. Juda issiq, normal holatda bahor taftini sezishingiz mumkin. Shanba yakshanba kuni mana shunaqa mashinalar to'lib toshib, xuddi mashin zavodga o'xshab to'lib toshib turadi. Tog'lar butun daraxtlar bilan bezatilgan. Toshli tog' umuman Koreyada ko'rinmaydi. Assalkam. O'g'lim ham katta bo'lib qoldi, bugun tug'ilgan kuni. Bugun tortlarni chiroqlar bilan, chiroqlar bilan, chiroqli qilib, shamlar bilan, fufu qilib tug'ilgan kunni o'tkazamiz. Onur sanginlar ya, yan sanga chiqadir ya. Chiqahe. Akre. O'g'lim ancha katta bo'lib qoldi. O'zim ham ancha semirib qoldim. Ammaril poyi juba. Yo'q, chakuysa ba. Degama poyi poyke. Chakuysa. Tirich. Zidar poyi juba. Uriso. Va. Juda zo'r chiroyli joy. O'ndirib tekpay vanninga qatdinda? Juda chiroyli. Так, mana koreyski oshxona. Ay, bu istasa bizo. Hozir shu soatni. Oshxonalar mana bunaqaga o'xshagan. Mana rasmlarini yopishtirib qo'yadi mana. Bizda atomida chiroyli. Daryo. Daryo kim borib kelaman. Va! Dahshat. Va! Urdaklar. Kira. Kuncha nom bu? Ya! Epoda. Oshxonalar. Juda ham chiroyli joy. Mahalliy oshxonalar. Ani? Va, mamatda zo'r narsalar mana oshxona. Na? Rasmlari. Yopishtirib nima-nima ovqatlarini qo'yilishi. Mana jinjinlik, qand, qurslar. Jinjinlik. Mana bu joyda zo'r-zo'r narsalar. Ta. Va. Mana bu giyohli. Jinjinlik. Kendilar, oshxona. Mana dengiz o'simligi, biyok. Mana. Zo'r-zo'r narsalar. Kamsamnida. Oye. Potato, sweet potato, popper sweet potato. Kamsamnida. Cha. Voy, yo'g'im mashta. Ish ko'rishlar uchun. Mana. Ildizlar. Mashta. Isimol qilib ko'rish uchun, yeb ko'rish uchun ham berishadi. Mahalliy oshxonalar. O'zi qo'rinlar. Tilongdan nasib kechamishin bo'lsa-yo. Tilongda ismingiz.
Zor zor zor.